barchangizga assalomu alaykum sizlar bilan Usta shohruhbek siz andijon tunukafon kanalini tomosha qilmoqdasiz eslatib o'tamiz qadrli obunachilar biz vodiy bo'ylab xizmat ko'rsatamiz sizning uyingizga turli xil ranglarda va turli xil ko'rinishda tunukafonda pok qilib beramiz biz bilan bog'lanish uchun mana shu turgan ekranlardagi nomerga bemalol murojaat qilishingiz mumkin agar siz musofir yurtda bo'lsangiz bizga telegram yoki whatsapp orqali ham yozsangiz bo'ladi albatta mana shu turgan ekranlardagi nomerlarda telegram ham WhatsApp ham bor kanal yangi bo'lsangiz kanalimizga obuna bo'ling hamda ishlarimiz yoqayotgan bo'lsa layk bosib bizni qo'llab quvvatlab turing qadrdonlar qadrli obunachilarim hozir biz andijon viloyati oltinko'l tumanidamiz yana bir obyektimizni tugatish jarayonidamiz xudo xohlasa bu obyektimiz ham tugadi videoda oxirigacha ko'rsanglar xudo xohlasa mana shu obyektimiz nechi kvadrat chiqqan va necha so'mga bo'lgan bu haqida ham alohida to'xtalib aytib o'tib ketamiz ikkita obunachimizni talabiga binoan bo'lyapti bu xudo xohlasa esdan chiqib qolmasdan mana shu obyektimizni полнысь kvadrat nechi kvadrat chiqdi va nechi pulga bitganini videoni oxirida aytib o'tib ketamiz yana bir narsani iltimos qilib o'tgan bo'lardim qadrli obunachilar mana shu videoni oxirigacha ko'rib bo'lganingizdan so'ng shu ishimiz haqida qay darajada chiqqani haqida kommentga o'tib fikringlarni qoldiringlar albatta biz kommentlarni o'qib xato kamchiliklarimiz bo'lgan bo'lsa keyingi ishlarimizni to'g'irlab ketishga harakat qilamiz qadrli obunachilar mana bu ko'rib turganingiz tashqari shapkamiz hop o'ttiz olti santimetr enini o'ttiz olti santimetrlik qilganmiz orqasiga mana bunaqa yumaloq karnizimizdan qo'yganmiz e, tilla ranglar aralashtirib ho'p mana e, bu joylarga hali br tillalar qo'yilgani yo'q ozgina chala bu joylarga tillasini ustalarimiz tomonidan hozirda qo'yiladi ichkari tomonlarimiz ham bomba chiqqan qadrli obunachilar shuning uchun videoni oxirigacha ko'ringlar hozir endi ichkari tomonga qarab yo'l olamiz qani ketdik ho'p qadrli obunachilar mana ichkari tomondan ko'rinishi ikkita bu yoqda mana ayvon kichkinagina va bu tomonda mana darvozaxonamiz juda yam o'ziga yarasha chiroyli chiqdi mana o'zinglar ish ko'rib baho beringlar har bitta burchagiga baho beringlar do'stlar har bitta burchaklari ustalarimiz tomonidan hafsalar bilan bir xilda qilib keltirilgan bu tomonni karnizlariga ham tillarang aralashtirganmiz do'stlar o'zinglar mana ko'rib juda judayam chiroyli chiqdi hozir ichkari shapkasini ham tushuntirib o'taman do'stlar mana bu korup alka stilda qilib burchak qilib qilganmiz bu ham koruplari ham o'zigacha bir e, tunukafon ochib turmoqda do'stlar burchaklarga ham e'tibor beringlar juda judayam chiroyli qilib keltirilgan burchaklarimiz ustalarimiz tomonidan mana bu joyda mana tarno tarnovimiz yo'q lekin xuddi tarnovga o'xshatib aksessuardan qo'yganmiz do'stlar mana e'tibor beringlar e, sababi bu tomondagi so'rtak deymiz biz mana bu e, turgan anaqani so'ksa ham deyishadi so'rtak ham deyishadi ba'zi joylarda valich ham deydi valichni de deylik mana mana bu tagimizi patalogimizga qatirib ketgan ekan shuni mana chiroyli ko'rinishda mana tepa tomonni bir xilda qilib aksessuarlarimizdan qo'yganmiz mana do'stlar ishlarimiz sifatiga o'zinglar ko'rib mana baho berib xudo xohlasa kommentda o'z fikringlarni qoldiringlar albatta biz kommentlarni o'qib chiqamiz do'stlar mana bu karnizimizga hozir tillarang tunukalarimiz qo'yiladi полностью qo'yiladi hali byeri qo'yilgani yo'q ozgina chala joylari bor bu tomonni ham fondan osшибка qilib o'rab patalok qilib ketganmiz do'stlar xudo xohlasa ishlarimizni o'zinglar mana kanalimizga joylayapmiz o'zinglar ko'rib turibsizlar do'stlar bemalol qo'rqmasdan murojaat qilib telefon qilsanglar xudo xohlasa uylarga borib chiroyli qilib qilib beramiz tun shuning uchun cho'chimasdan bemalol telefon qilaveringlar akalar mana o'zinglar ishimizni ko'rib turibsizlar qay darajada sifatli chiqyapti boshqa ishlardan farqi bormi yo'qmi o'zinglar ko'rib guvohi bo'lyapsizlar do'stlar bizga mana internetga kirasiz youtubega kirasiz andijon tunukafon deb qidirasiz poisk berib bizni kanal kelib chiqadi ya'ni biz qo'ygan videolarni ko'rasizda shunchaki telefon qilib zakaz berasiz biz uyingizga borib o'lchab kvadratlarni chiqarib sizga summasini aytamiz kelishib olsak xudo xohlasa xuddi shu yoki boshqacha bir fasonda ko'rinishda tnukfon pataloglar qilib beramiz do'sa shuning uchun cho'chimasdan siz qaysi andijonni qaysi joyidan bo'lmang bizga murojaat qiling xudo xohlasa biz vodiy bo'ylab ya'ni andijon farg'ona namangan viloyati bo'ylab xizmat ko'rsatamiz hozircha vohaga chiqmayapmiz do'sta xudo xohlasa kelajakda voha tomonlarda ham ishlash niyatimiz bor shuning uchun qadrli obunachilar agar ishlarimiz yoqayotgan bo'lsa layk bosib qo'llab quvvatlab turinglar agar zakaz bermoqchi bo'lsanglar bemalol boshida turgan nomerga ya'ni videomiz boshidagi nomerga telefon qilib bog'lansanglar bo'ladi ho'p ana endi kuluminatsion paytga keldik ya'niki shu joyimiz nechi kvadrat chiqdi полныстью mana bu obшибка lari пolный darvozaxona ayvon tashqari shapkalari bilan qo'shib hisoblaganda nechi kvadrat chiqdi va necha pulga bitdi shu haqida aytib o'tamiz bu специальный ikkita akamiz uchun ikkita akamiz komment yozgan bu bola video oxirida aytmaydi nechi pul chiqqanini nechi kvadrat chiqqanini nechi pulga bitganini aytmaydi dedi shu sababli mana a shu akalarimiz uchun va boshqa bizni kuzatib turuvchi qadrdonlarimiz uchun aytib o'tamiz ho'p bu obyektimizni bir yuz yigirma besh ming so'mdan kelishib qilib berdik do'stlar kvadrat metrini hamm yo'q ichida nol o'ttiz besh qalinlik tunukada master tunukada bo'ldi bu tunukamiz oq rangga shokolad rang aralashgan holatda jami bir yuz yigirma sakkiz kvadrat atrofida chiqdi o'n olti million so'm atrofiga qilib berdik do'stlar sizla ham uyingiz xuddi shu ko'rinish yoki boshqacharoq bo'lsa chamalab olsangiz bo'ladi do'stlar hamma расход ichida qilib berdik mana bu lesalari reyka samarezi o'rnatib berish xizmati va доставка ichida qilib berdik do'stlar ho'p qadrli obunachilar mana video oxirida va'da qilganimdek narxlarini aytib o'tdim hozirda endi tunuka foni bir mingdan 130 ming 135 ming so'mgacha qilib bermoqdamiz narxini uyingizga borganda xudo xohlasa o'zingiz bilan kelishamiz arzonroq qilib qilib beramiz do'stlar kanalimizni kuzatishda davom etinglar qadrli obunachilar xudo xohlasa biz video chiqarishda davom etamiz bundan ham ko'p obyektlarimizni videolarini chiqaramiz do'sa. xudo xohlasa quvadagi ishimiz ham yakuniga yetmoqda uni ham videosini tez orada chiqaramiz videoni oxirigacha ko'rganinglar uchun kattakon rahmat sog' bo'linglar salomat bo'linglar o'zinglarni doim aslinglar rahmat hammaga